Aklan aşaddukum hubban lillahi azza ve celle. Oraylarda aklı pişken roğlarıylar, yani en aklı pişkenler, kanak adam buladı dese, Allah'ın muhabbeti kattık buladı. Allah'ın muhabbeti kattık adam, aklı pişken adam buladı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala ashrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Allah subhanahu ve taala ushbu muborak oyning muborak kechalarida qilayotgan ibodatlarimizni husn qabul qilgan bo'lsin. Bismillahirrahmanirrahim. Tazkiyatun nafs darslaridan bugun 3-uncisi. Birinchi darsimizning xulosasi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: Men arafa nafsahu, arafa rabbahu. Kim özünü tanısa, keyin Rabbisini tanıydı. Resulullah'ın başka hadisleri, Arcahukum aklan, aşaddukum hubban lillahi azze ve celle. Oraylarda aklı pişken roğlarıylar, yani en aklı pişkenler, kanak adam buladı dese, Allah'ın muhabbeti kattık buladı. Allah'ın muhabbeti kattık adam, aklı pişken adam buladı. Keçe gidersimizi kulasaları kanakaydı. İnsan yeryüzündeki en mükerrem mahluk. O aydan hem, kuyaştan hem, osmandan hem, yerden hem Allah Ta'ala'ya mahbub mahluk. Çünkü o amanatını köterdi. Allah Ta'ala'ya özünü ihtiyarı bulan kul bolişlik amanatını köterdi. Ve bana şu amanatını köterişi bulan Allah Ta'ala için aziz mükerrem buldu. İnsan zatı mükerrem mahluk. Ve ettik, Allah'tan uzak bulup, bironta adam bu dünyada saadetli bo'lganmas. Allah'tan uzak bulup, bironta adam saadetli bo'lganmas. Ve saadetli bo'lmaydi ham. Çünkü insanın saadeti, Allah onu yaratgan İslami fitratta turishligi bilan bo'ladi. Balık suda yayraydi. Sudan çıkarıp onu oltin tusiga qo'yib qo'ying, ipek yostiq tusiga qo'yib qo'ying, unda u rohat olmaydi, o'ladi. O fakat suda yayraydı. Huddi shunga o'xshagandek, inson bolasining nafsi, inson bolasining borlig'i Allohning manhajida bo'lganda yayraydi. Undan chiqdi mi, hayoti shaqovatga to'ladi. Taklifotlar. Alloh azza va jalla siz bilan bizga koinotni berdi. Aqlni o'lchov qilib, tarozi qilib berdi. Mana shu aqlni birodarlar ko'zga o'xshatsak bo'ladi. Ko'z har qancha kuchli, har qancha o'tkir bo'lmasin, yorug'likka muhtoj. Agar yorug'lik bo'lmasa, ko'z ko'rmaydi. Xuddi shunga o'xshagandek ham, insonning aqli har qancha pishgan, har qancha o'tkir bo'lsin, ilohiy nurga muhtoj bo'ladi. Aql bor va unga nur bor, ilohiy nur. Agar nur bo'lmasa, ko'z ko'rmagandek, ilohiy nur bo'lmasa, insonda aqli ham albatta adashib qolishligi muqarrar bo'ladi. Aytdi-ku, g'arb odamlari Alloh taolodan yuz o'girishdi. Allohning manhajini chekiga surishdi. Aqlimiz bilan hamma yoqda topolamiz deyishdi. Haqiqatan texnikada, ilm-fanda juda ham katta yutuqlarga erishdi. Ammo o'zlarini kimligini unutib qo'yishdi. Nima uchun? Faqatgina aqlga suyanilganligi uchun. Aql bu o'lchov, tarozi. Endi Allohning manhaji mana shu tarozi uchun tarozi. Tushuntiraladimmi? Sizi aqlingizga kelgan gaplar, sizi aqlingizga kelgan fikrlar, o'yingizga kelgan bir hayollarni to'g'ri noto'g'riligini o'lchab beradigan Allohning shariati bo'lmasa, aql hamma narsani to'g'ri deb ketaveradi. Aql idroki quvvat, aql tarozi, shariat esa mana shu aql uchun tarozi. Tarozi uchun tarozi. Alloh azza va jalla mana shularni hammasini siz bilan bizga berib turib koinotni berdi, aqlni berdi, ixtiyorni berdi. Yana ham amallarimiz qadrliroq bo'lishi uchun Alloh taolo tanlash ixtiyorini berib qo'ydi. Shahvatlarni paydo qilib qo'ydi bizda. Mana shu shahvatlarni, xohishlarimizni, istaklarimizni jilovlab sabr bo'ladigan bo'lsak, Allohning nazdida qadrimiz baland bo'ladi. Masalan, inson mana hozir zino qilishga imkoniyati yo'q-da.
Biz zina degan imtihonni o'tmayapmiz hozir. U qachon bo'ladi imtihon? Sizdan faqatgina rozilik talab qilib turilibdi. Muannas jinsidagi odam, xotin, gapni qisqasi, sizga o'zi moyillik bildirib turibdi. Hamma sharoitlar muhayyo. Sizdan rozilik talab qilindi. Mana o'sha momentda, ana shu daqiqada sizga zinodan imtihon turibdi. Tushunarlimi? Inson mana shu imtihondan o'ta olsa, nafsini shahvatini jilovlay olsa, sab'atun yudilluhumullohu fi zillihi yawma la zilla illa zillu hadisidagi go'zal, chiroyli ayol zinoga taklif qilganda, men Allohdan qo'rqaman deydigan odam Allohning arshida turib, arshini soyasida turadigan 7 odamdan bittasi deyilgan. Agar sizga shunaqa zinodan imtihon bo'lganda o'ta olgan bo'lsangiz, umid qiling payg'ambarimizning bashoratidan. Siz bilan bizga mana shu shahvatlarni Alloh paydo qilib qo'ydi, shuni jilovlasak, o'zimizni shariat doirasidan chiqarmasak, qadrimiz yana ham ko'tariladi. Mana otamiz Odam alayhissalom jannatga yaratib qo'ydi. Qovurg'asidan o'zini jufti Havo onani yaratib qo'ydi. Mana jannat sizlarga, xohlagancha yeb, ichib mana shu joyda yashanglar, faqat mana bu daraxtga yaqinlashmanglar dedi. Ya'ni mana shu daraxt imtihon edi. O'sha daraxt kerak birodarlar. Toki Odam alayhissalom ana shu o'zini nafsini jilovlab Allohning manhajida turish turmasligini nima qilsin? Sinovdan, imtihonidan o'tsin. Agar siz bilan bizga gunoh ma'siyat qilishlikka mayilni, ana shu gunoh ma'siyat qilishlikka iqtidorni bermaganida nimadan imtihon topshirardik? Nimadan imtihon topshirardik? Mana shu shahvatlarni berdi, inson shu shahvatlardan jilovlab, imtihondan chiroyli o'tsa darajasi ko'tariladi. Alloh taolo mana bu daraxtga yaqinlashmanglar, mana bu sizlarni dushmaninglar shaytonga quloq solmanglar dedi. Lekin Odam alayhissalom o'sha man qilingan mevani yedi Havo ona bilan. Endi Alloh taolo nima dedi? Astadu billah. Qolah bito minha jami'a. Ba'dukum li ba'din adu. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Alloh aytdi. Undan jannatdan har ikkingiz tushingiz. Ayrimlaringiz ayrimlaringizga dushmandir. Bas sizlarga men tarafdan hidoyat kelganida kim mening hidoyatim kelgansa yo'ldan ozmas va baxtsiz bo'lmas. Yer yuziga tushdi otamiz Odam alayhissalom. Alloh taolo aytdi: "Mendan hidoyat keladi. Kim meni hidoyatimni mahkam ushlasa adashmaydi, bir va baxtsiz bo'lmaydi, ikki." Hidoyatni ushlash, nafsni jilovlash mana shu ikkita narsani bizga ta'minlaydi. Yo'ldan ozmaymiz va baxtsiz bo'lmaymiz. Insonlar dunyoga kelar ekan nimaga kelganligini bilmaydi ko'pchiligi. Keldi, tug'ildi, yedi, ichdi, yashadi, ko'paydi, o'ldi. Alloh taolo aytayapti. Shu bilan bo'ldimi? Yo'q. Robbimiz aytayaptiki, astagfirullah. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda yaratdik-ku, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Shunday kelib, shunday ketaramiz deb o'ylayapsizlarmi? Ayaqsa bul insano an yutroka suda. Inson nima? O'zini bekat tashlab qo'yilishini o'ylaydimi? Tushunarlimi? Keldingmi? Demak bir maqsad bor. Kimdir seni bu dunyoga keltirdi. Qaysidir maqsad uchun kelding. Endi shundayla kelib ketaman degan bo'lsang, unda hayvon bo'lib qolasan sen. Inson bu dunyoga solih amallarni qilish uchun keldi. Mana shu amali bilan, mehnati, mashaqqati, qurbonchiligi bilan Robbisi uni yaxshi ko'rishini his qiladi. Mana shu nozik shuur bilan u o'zini Robbisiga iqbol qiladi. Ana shu iqboli sababli, Robbisiga bo'lgan iqboli sababli boshqalarga ato qilingandan ko'ra ko'proq narsani oladi. Mana birodarlar, tabiatimiz bor ekan, yana zimmamizda mas'uliyatimiz bor ekan. Ko'pincha insonning tabiatiga Alloh yuklatgan taklifotlar to'g'ri kelmaydi.
Nima degani? Ko'zingni tiyilishga buyurilgansa, lekin ko'zing munosalarga qaragis keladi. Bomdod namoziga turishga buyurilgansan, lekin ko'ngling nimani xohlaydi? Uxlashni xohlaydi. Tilingni g'ibatdan to'sishing kerak, ammo tabiating o'sha g'ibatni nima qiladi? Eshitgisi keladi. Topgan molingdan infoq qilishga buyurilgansan, lekin nafsing nima deydi? Qima deydi. Demek taklifotlar insonning nafsiga teskari keladi. Shunda nafsini bo'qqan, nafsini sindirgan odamga Alloh taoloning huzurida ulkan martabalar bor. Tabiati taklifot. Mana shu ikkalasining o'rtasida inson yuksaladi yoki tubanlikka tushadi. Xo'p. Mana endi keyingi mavzuimiz agar Allohni tanimasang unga ibodat qila olmaysan. İnsan kimni yaxshi ko'radi bilasizmi? Tanigan kimsasini yaxshi ko'radi. Tanimagan odamni yaxshi ko'ra olasizmi? Yo'q. Masalan bir yigit 30 ga kirdi. Uylandi, oliy ma'lumotli bo'ldi, hunarli bo'ldi, jamiyatda o'rnini topdi-da, jamiyatni to'laqonli a'zosi bo'lib yashab turibdi. Bir dona farzand. Shu payt u aşı doktorumda, advokatımda, işxonasiga bir kişi geldi-da, bir kişi, bir erkek bilen bir ayol, kelip, aytishdi ki, sen bizi bolamizsan dedi. Hozir sen ota-onam deyken adamlar, seni boqvagan. Haqiqiy ota-onang bizmiz dedi. Yani sen tug'ilganingda, bizi boqishlik imkoniyatimiz bo'lmaganda, mana shu er-xotinda bolasi yo'q ekan, shunga berib ketganmiz dedi. Hali yigit so'zni eshitdi. Borib turib boyaga o'zini ota-ona deyotganidan so'radi. Ikkita odam kelib menga shunaqa dedi. Bu haqiqatmi deganida ular ha, Alloh bizga farzand bermadi. Shunda o'sha sen aytayotgan ikkita odam kelib bolasini berib ketganidi bizga dedi. Mana endi savol. Bu boqib katta qilgan ota-onasi o'zini ota-enasi emasligini bildi. Narigilarni o'zini haqiqiy ota-enasi ekanligini bildi. Aytinglar-chi, mana bu o'ziniki emas bo'lgan ota-onani yaxshi ko'rib, ota-onam deyatuvdi. Shularni tanirdi. Endi darro yomon ko'rib qoladimi? Narigilar o'zini biologik ota-onasi ekanligini bildi. Darro yaxshi ko'rib qoladimi? Nima uchun? Chunki nariga o'zini ota-onasini tanimaydi, bu bog'vagan ota-onasini taniydi. Xulosa, inson tanigan kimsasini yaxshi ko'radi. İnsan Rabbisini tanısa, keyin Rabbisini yaxshi ko'radi. Rabbisini yaxshi ko'rsa, keyin qulchiligi, Allohga bo'lgan qulchilik unga rohat bag'ishlaydi. Aytdi-ku, mana namozdan huzur olyapmizmi, yo'qmi? Nimaga? Chunki Allohga bo'lgan muhabbatimiz sus. Alloh taoloni tanisak, keyin yaxshi ko'ramiz. Allohni tanisak, yaxshi ko'ramiz. Yaxshi ko'rsak, Allohni ibodati bizga huzur bag'ishlaydi. Demak, Allohni tanishlik kerak ekan. Allohni siz bilan bizga tanitadigan bir nechta yo'l bor. Birinchisi Qur'on. Alloh tarafidan kelgan xitob, Qur'on. O'qiysan, o'rganasan, tafsiridan xabar topasan, mana shu Qur'on Allohni tanishlik uchun, Allohni tanishlik uchun katta eshik bo'ladi. Ilm. İkinci yol, tafakkur. Osmonni yerini yaratilishini qaraysan, yaratilishdagi hikmatni, puxtalikni, ilmni ko'rasan, bularni bari Alloh taoloning go'zal ism va sifatlarining ko'zgusi ekanini topasan. Uchinchi yo'l bu Alloh taoloning fe'llari. Alloh taoloning qilgan ishiga qara. Kimni aziz qildi, kimni xor qildi? Kimni hayotda saodatli qildi, kimni baxtsiz qildi? Bularni bari Alloh taoloning fe'li. İmam Gazzoli Allohni tanishlikda odamlarni uchga bo'ladi. Allohni taniydigan odamlar uch xil bo'ladi. Birinchisi Alloh taoloning mahluqotlarini tanigan inson. Alloh taoloning buyruqlarini tanigan inson va Alloh taoloning o'zini tanigan inson. Mana shu uchala haqida gaplashamiz. Uch xil odamda aytdik. Allohning mahluqotlarini taniydigan inson, Allohning buyruqlarini taniydigan inson, Allohni o'zini taniydigan inson. Birinchisi, Allohning mahluqotlari haqidagi bilim.
Bu siz bilen bizning asrimizning ilimleri. Fizika, matematika, kimya, biyologiya, astronomiya, xulas embriyologiya. Bularni bari Allohning mahluqotlarini siz bilan bizga tanitadi. Mana shu dunyoviy ilmlar siz bilan bizni aqlimizni lol qoldiradigan darajada ilgarilab ketdi. Ana shu ilm bilan qarasak, akalar, avvalgi asrda yashaganlar siz bilan biz bilganchalik mahluqotlar haqida ilmi yo'q edi. Mikroskop bilan ana shu hujayrani ichidagi tirik narsani ko'rsatyapti. Okeanda tayiga tushib, okeanda tayidagi jonivorlarning turmush tarzini ko'rsatyapti. Shu yashirib qo'yilgan kameralarni qo'yib turib, sherlarni, yirtqich hayvonlarni oilasida turib bo'layotgan ishini ko'rsatyapti. Siz bilan bizning asrimizdagi odamlar Allohning mahluqotlari haqidagi ilmda avvalgi asrlardan ko'ra ancha peshqadam bo'lib ketgan. Wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum va minha ya'kulun. Biz o'sha hayvonlarni ularga bo'yin sundirib qo'yganmiz. Ana ularning minadigan narsalari ham o'sha hayvonlardandir, yeydigan narsalari ham. Demak, birinchi ilm qaysi ilm ekan? Mahluqotlarni sizga tanitadigan ilm. Bu dunyoviy fanlar. İkincisi, Allohning buyruqlari haqidagi ilm. Farz bor, vojib bor, sunnat bor, muboh bor, makruh bor, harom bor. Bu shariy ilmlar. Buni qanday o'rganamiz? Birinchi ilmni universitetga borishimiz kerak, maktabga borishimiz kerak, kitob o'qishimiz kerak, mutolaa qilishimiz kerak, qoladi kallada. Endi ikkinchi, Allohning buyruqlari haqidagi ilmga ham xuddi tushunasa kerak. Kitob kerak, domla kerak, yodlash kerak, ekzamen topshirish kerak. Bu ilmni ham asari qayerda qoladi? Miyada qoladi. Endi uchinchi ilm Allohning o'zi haqidagi bilim. Allohning o'zi haqidagi bilim. Biz yuqoridagi ikkita ilmni o'rganishligini yo'li bir xil ekanligini aytdik. Allohning mahluqotlari haqidagi fizika, matematikani o'rganish, Allohning buyruqlari haqidagi shariy ilmlarni o'rganishlik bir xil kitob bilan, o'qish bilan, domla bilan, ekzamen bilan bo'ladi. Va bu ikkala ilmning samarasi, natijasi odamning miyasida qoladi. Endi Allohning o'zi haqidagi ilmchi. Allohning o'zi haqidagi ilm bu ilmning xos tabiati bor. Imom G'azzoliy aytadi. Jahid tushahid. Harakat qil, ko'rasan. Birinchi ikkita ilm uchun kitob, domla, madrasa, takrorlash, yodlash, ekzamen. U ma'da qoldi, kallada qoldi. Endi Alloh taoloni o'zini tanishlikda o'rgatadigan ilmga joningni qiynaysan, nafsingni bo'g'zidan olasan, xolimakka ishga majbur qilasan, haloyiqqa xizmatga burasan, nafsing xohlayotgan ishlarda nafsingni tiyasan, jiddiy jahd qilib, keyin ko'rasan. Jahid tushahid. Harakat qil, jonni qiyna, keyin ko'rasan. Biz Alloh taoloni siz bilan bizga qanday zot ekanligini tanitadigan ilm oldida turibmiz. Bu ilmni olishlik uchun faqat kitob, faqat domla, faqat takror kifoya qilmaydi. Nima kerak bu ilmga ega bo'lishlik uchun? Ko'zni tiyish kerak. Luqmani halollash kerak. Nafsni jilovlash kerak. A'zolarni gunohdan tiyish kerak, yaxshilik qilishlikka, infoq qilishlikka, ya'ni jonimizni qiynashimiz kerak. Joningizni qiynaysiz, keyin Alloh taolo bu ilmni berar ekan. Uzoqmiz-a biz bundan. O'shuning uchun bizning jasadlarimiz namoz o'qiyapti, lekin nafsimiz, qalbimiz namozda emas. Endi latifa, biroz kulib olasizlar. Chunki o'shni aqib turmasak bo'lmaydi. Bir benamoz boy katta pulini bir joyga qo'yib, esdan chiqib qopti, qayerga o'shib qo'yganini bilmasdan. Benamoz dinsiz boy o'qibdi, bo'qibdi, topa olmasmish. Baxshiga boribdi, top bera olmabdi. Kohinga boribdi, top bera olmabdi. Xulosa ekstrasensga boribdi, top bera olmabdi. Variant qolmabdi. Любой variant tiqiladi, chunki nima yo'qolyapti? Qorakaga bor debdi. Qoraka maslahat beradi debdi. Desa, qorakaga ketdi. Qoraka qarab turib, hech kim top bera olmayapti desa, bo'pti, Alloh diliga solar. 100 rakat namoz o'qiysiz. 100 rakat namoz o'qigandan keyin duo qilasiz, Alloh bir qalbingizga soladi debdi. Xulosa ertasi kuni haligi boy topdi pulini. Sovg'ani ko'tarib, bir qandaydir qismini ko'tarib kelibdi.
Domla rahmat. Mana sizning maslahatingiz bilan pulimni topdim. Mana uni oling mendan hadiya debdi. Qarab, ha, yaxshi. Necha rakat namoz o'qiganingizdan keyin esizga keldi desa, quloq qoqishim mana esimga keldi degan ekan. Chunki u namoz o'qishdan maqsadi pulini topish edi. Qora aytgan ekan, ha, o'zim ham aytdim. Shayton senga bir rakat ham namoz o'qitmaydi dedi. Hop, namozga keldik. Nima uchun? So'raylar o'zingizlardan. Ja namozga turdingiz nima uchun? Alloh farz qilgan o'qimasam do'zaxga kiraman deb keldingiz. Bu bitta variant qulni ibodati. Yoki ikkinchi variant. Men namoz o'qisam Alloh menga jannatni beradi deysiz. Bu savdogarning varianti. İbadat üç kulda, kulun ibadatı var, savdogarın ibadatı var. Cezadan korkup durup kılıngan ibadat, huddu kul sayıdan korkup hizmet kıyken deyik. Dozaktan korkup kılıngan ibadat, kulun ibadatı. Cennetten ümit kılıp kılıngan ibadat, savdogarın ibadatı. Şimdi üçüncüsü, aşığın ibadatı. Aşık, aşık Allah'ın tanıganlığı için mükafat. Allah'ın tanıganlığı, unga qulchilik qilishlikka Alloh hidoyat imkoniyat berganligi o'zi mukofot. Uchinchi namozi mukofoti uchun. Mana endi jan namozga masjidga kelayotganda nima deb kelyapsiz? Jasadlarimizni tarbiya qildik, alhamdulillah. Sunnatni amal tatbiq qilyapmiz. Roza tutyapmiz, namoz o'qiyapmiz, ko'zimizni tiyapmiz, ammo nafs tarbiyasi, qalb tarbiyasi haqida hali gaplashmayapmiz. Tasavvuf ilmi haqida gaplashmayapmiz. Uchinchi, Abu Hanifa nomonini sobit bir kecha turib namozni, bir kechani o'sha bitta tahorat bilan o'tkazib yuborardi uxlamasdan. Chunki kechasi namoz o'qishlik bu kishilarga mehnat mashaqqat emas edi, ularga huzur halovat edi. Uchinchi, ularning tovonlari yorilib ketishi namozda turganligi kitoblarda yozilgan. Nafs tarbiyasida, jonimizni tarbiyasida, qalbimizni tarbiyasida biz hali ancha orqadamiz birodarlar. Bandaning Robbisi bilan bo'lgan aloqasi. Qod aflaha man zakkaha. Dar haqiqat uni nafsini poklagan najot topdi. Nafsini poklagan odam najot topdi. Shu dunyoda ham, oxiratda ham. Nimadan najot topdi? Siqilishdan, g'am qayg'udan, qo'rquv xavotirdan najot topdi. Chunki qalbini poklagan odamni Alloh taolo mukofotlaydi. Uni qalbiga sakinatni tushirib qo'yadi. Bir mo'min odam bor, yolg'on gapiradi. Gunohlarga yengil qaraydi. Ancha-muncha gunohlarni qilib yuradi. Bunaqa ahvolida u bilan Robbisining o'rtasida aloqa paydo bo'lmaydi. Ana shu aloqa paydo bo'lmasa ekan, bu odam dindan ko'zlangan samarani ola olmaydi. Bu odam uchun din harakatlar yig'indisi bo'lib qoladi. Namoz marosim, yotib turish, roza marosim, yemay ichmay qo'yish, zakot haj pul sablab buraya borib kelish marosim, o'rgangan ilmi prosta informatsiya bo'lib qoladi. Mana shu narsa bo'ladigan bo'lsa inson malollanadi. Shu malollanishni his qilganmisizlar o'zingizlarda? Qandaydir zerikishda, doim 5 mahal namoz, doim zikir, doim Ramazon, doim tarava. Mana shu zerikishlik yaxshilikda alomati emas. Banda jahid tushahid. Joningni qiyna, nafsingni jilovla, nafsingni xohishiga teskari ish qil, ko'rasan. Shunda Alloh taolo qalbingga nur solganini ko'rasan. Agar mana shu aloqa tikkalanmasa banda bilan Allohning o'rtasida qilayotgan amallari bor yo'g'i marosim bo'lib qoladi xolos. Demak, nafs tarbiyasi hali yo'q. Hali haromdan nafsini tiygani yo'q. Allohga muhabbati yo'q. Shuning uchun Alloh taolo munofiqlarni shunday sifatlaydi. Astad billah va idza qomu ila solati qomu kusala yurauna nasa va la yazkuruna Alloha illa qalila. Munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'ladilar. Qachon namozga tursalar, dangasalik bilan xo'ja ko'rsinga turadilar va Allohni kamdan kam yodga oladilar. Qarang, munofiqlar ham namoz o'qigan.
İza qamu qamu kusala. Agar namozga turishsa yalqovli bilan turishadi. Hoca ko'rsinga o'qishadi va Allohni juda ham oz eslashadi. Tushundingizmi? Bizga aloqasi yo'qmi? Shaxdan turamizmi namozga? Yo masjidga chiqqanda ele sunnat o'qib qo'yib turib, uyda sunnat tark qilib qo'yapmizmi? Allohni zikr qilish faqat masjidda elan. Bandani o'zining Robbisi bilan aloqasini bog'lashi abadiy saodat bo'ladi. Dunyoni dunyo hayotining eng pishgan, yetilgan mevasi bo'ladi. Dunyoni hamma ikkichkiridan, g'alva g'ishavasidan, zerikkaningdan keyin, to'yganingdan keyin, g'am-qayg'ulardan nafsinga xotirjamlik keladi. Alloh seni yaxshi ko'rishini his qilasan. Alloh sendan rozi bo'layotganligini bilasan. Nafsing yuksaladi, qalbing tozalanadi. Birovga hasading yo'q. Birov bilan urushmaysan. Talashmaysan, g'ibat shikoyatga o'rin yo'q, ikki yuzlamachilik yo'q, xiyonat yo'q, yolg'on yo'q, gina kudurat yo'q, pokiza qalbing. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarda birida sahobalar bilan o'tirganlarida, hozir sizlarni oldinglarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirib keladi dedilar. Mashhur qissa. Qarab turishdi, soch-soqolidan shu suvni tomchilar oqqan torat qilib bir odam kirib keldi. Ansorlardan. U asharay mubashshar emas, ulug' sahobalardan emas, oddiy bitta sahoba. Ertasi kuni Rasululloh shu so'zini qaytardilar. Yana shu odam kirib keldi. 3-chi kun ham shunday bo'ldi. Abdulloh ibn Amr ibn al-As uyiga borib 3 kun mehmon bo'ladi. 3 kun mehmon bo'ladi. Qarasa hamma qatori, ba'zi kechalarda tahajjud o'qidi, ba'zida o'qimaydi, hamma qatori. Shunda hayr ma'zurni qilib chiqib ketyapti turib shuni so'raydi. Rasululloh 3 kun hozir sizlarni oldinglarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirib keladi dedilar. 3 marta siz kirib keldingiz. Nima amalingiz bor? Nima amalingiz bor desa, hech qanaqa amalim yo'q. Siz ko'rgandan boshqa. Ha, xo'p deb ketayotganda to'xtang dedi. To'xtang birodar. Bitta narsa bor dedi. Men tong ottirar ekanman, kech kirgizar ekanman, bironta mo'minga nisbatan qalbimda gina kuduratim yo'q dedi. Qalbni musulmonlarga nisbatan musaffo bo'lishligi, umuman insonni qalbini toza bo'lishligi jannatiy bo'lishligiga kifoya qilyapti. Bizda shu qalb bormi yo'qmi? Biror marta totib ko'rganmisiz mana shu qalbni musaffoligi qanaqa bo'lishini? Jahid tushahid. Harakat qil. Jonni qiyna, nafsga yoqmaydigan ishlarni majbur qilib qil. Ko'rasan. Agar zehn zakovatingiz o'rnida bo'lsa, Allohning buyruqlarini o'qib o'rganishingiz mumkin. Agar xotiringiz mustahkam bo'lsa, dunyoviy ilmlarni o'qib o'rganishingiz mumkin. Ammo Robbingiz sizga qalbingizga nazar solishini xohlasangiz, qalbingizga o'zini nurini kiritishini xohlasangiz, o'qish, takrorlash, yodlashning o'zi yetmaydi. Bu martabaga faqatgina mustaqim bo'lsangiz yetasiz.